Xotira va qadrlash kuni jasorat, matonat va inson qadrini ulug'lovchi muhim sanadir. Bu kunda yurt tinchligi, xalq osoyishtaligi uchun kurashgan ajdodlarimiz xotirasi ehtirom ila yodga olinadi. Ayniqsa, bugungi musaffo osmon, tinch va osoyishta hayotning qadriga yetish har birimiz uchun muhimdir. Chunki tinchlik bu eng katta ne'mat. Faxriylarning hayot yo'li, sabr toqati va vatanga sadoqati yosh avlod uchun muhim va hayotiy saboqlardan biri bo'lib, maktab sifatida xizmat qiladi. Ularni qadrlash, xotiralarni e'zozlash esa millatning o'z tarixiga bo'lgan hurmatini namoyon etadi. 9-may xotira va qadrlash kuni xalqimiz uchun chuqur ma'naviy ahamiyatga ega sana hisoblanadi. Ikkinchi jahon urushida fashizmlarga qarshi kurashgan ota-bobolarimiz, shuningdek mustaqillik yillarida vatan tinchligi uchun qurbon bo'lgan harbiylarimiz xotirasi yod etiladigan kun hisoblanadi. Bugungi tinchlik, farovon hayot, musaffo osmon ana shunday insonlarning jasorati va fidokorligi mujassamdir. Shu sababli tinchlikni qadriga yetish, vatan ravnaqi uchun munosib hissa qo'shish, faxriylarni qadrlash va ularning hayot yo'llaridan o'rnak olish biz yoshlarning muhim vazifalarimizdan biri hisoblanadi. Xotira va qadrlash kuni esa barchani vatanga muhabbat, sadoqat ruhini birlashtiradigan bayram hisoblanadi.